hol beradi. Mana tez charchab qoladigan onaxonlar, dodalar bor. Shuning uchun haftada 1-2 marotaba shular mantiqazanga yurakka 4 ta bo'lib yaxshilab dimlab, keyin uni olib iliq holatda, muzdek holatda yupqa qilib, o'zini tishiga mos bo'lgan nonning orasiga qo'yib, shu ustidan ukropni ham bir ikkita shoxin qo'g'a tirs qilib yeb ketidan bir ajoyib yengil damlangan ko'k choyi miyata bilan tirs qilib uraveradigan bo'lsa, bu okani ham dodani ham ancha quvvatiga quvvat qo'shilib qoladi. Chunki molli yuragini tarkibida inson salomatligiga juda foydali bo'ladigan mikroelementlar kirib kelganligi uchun darrov madoriga mador qo'shadi. Agar uni mantiq qilib, so'ngsa qilib yeydigan bo'lsangiz, vabshe gulonlar bo'lib kuch beradi sizga. Telegramda qidiruv joyiga Ischanov deb so'z yozsangiz, mana rasmiy kanalimni chiqarib beradi. Ya'ni doktor Ischanovni. Doktor Ischanovni Telegramdagi rasmiy kanalini belgisi mana 8 qirrali moviy yulduzchasi bor mana. Ko'rdingizmi? Mana shu bizning kanal. Telegramdagi kanalimizga obuna bo'lib qo'ying deganimiz sababi YouTubega chiqarilmaydigan dolzarb yangiliklar, muammolar, masala, tavsiyalar qisqa-qisqa lavhalar tez-tez chiqarilib turadi. Ko'rib borasiz.